OKMK'ga munosib qarshilik ko'rsata oladigan darajada. So'nggi turlarni jamoa shunchaki ajoyib o'tkazyapti. Navoiyliklar fantastik futbol namoyish etyapti desak ham bo'ladi bu kamtarin tarkib bilan. Jamoa so'nggi 3 uchrashuvda 7 ochko jamg'ardi. 6 oktyabr kuni Bunyodkor bilan safarda 2-2 o'ynadi. 30 sentyabr sanasida mana shu stadionda Suvdiy onani 4-2 hisobida mag'lub etdi. 22 sentyabr kuni ular Toshkentda Surxondan 2-1 hisobda ustun keldi. So'nggi bor avgust oyining 29 sanasida Paxtakorga 2-3 hisobida o'z maydonida yutqazib qo'ygandi. Shundan keyin jamoa ketma-ket ijobiy natijalar qayd etdi va bugun ham Qizilqum OKMK'ga qarshi uchrashuvda. Futbolchilarning maydondagi joylashuviga e'tibor qaratamiz. 4-3-2-1 Qizilqumda. Boshqacharoq aytganda 3-4-2-1. Markazda 4 nafar futbolchi, 3 nafar himoyachi bilan o'ynaydi Qizilqum. Himoyalanganda 5ta futbolchi ortda harakat qiladi. OKMK 4-2-3-1 taktik sxemada o'ynaydi. Bu jamoani ham o'yin uslubiga agar sinchkovlik bilan e'tibor bersak, futbolchilarning joylashuvi 4-2-1-3 ko'rinishini olgan. Uchlik hujumkor futbolchilar, vingerlar ham deyarli hujumda o'ynaydi, qanot futbolchilari. Uchta hujumchida bemalol aytishimiz mumkin. Ana navoiyliklar so'nggi bor bir-birlarga omad tilashyapti. Futbolda bitta bir yaxshi tezlik olsa jamoa mana shu tezlikni davom ettirib, mana Jamshid Saidov bosh murabbiyligida Qizilqum ijobiy natijalar qayd etyapti. Oxirigacha mana shunday tarzda davom etishi mumkin. Lekin OKMK ham juda kuchli raqib. Qizilqumga hozir raqibning ham farqi yo'q. Ochko juda muhim, suv va havodik zarur. Jamoa musobaqa jadvalida 12-chi o'rinda, ochkolar 18-da, OKMK'da 33 ochko bor. 5-chi o'rinda bahsni qizil libosda harakat qiladigan navoiylik futbolchilar boshlab berdi. To'q ko'k rangli futbolkada esa OKMK jamoasi a'zolari harakat qilish. Yuqori daraja namoyish etish bo'yicha natijalar qo'lga kiritilayotganligini aytib o'tish mumkin. Va qanday hujum, qadrli do'stlar, hozir ogohlantiruvchi qo'ng'iroq yangradi. Yomg'irni qarang, yomg'irni. Shunchalar tez yog'yaptiki, menimcha Toshkentda ham yomg'ir boshlandi, adashmasam. Lekin Navoiydagi yomg'ir hozir mana bu holatda e'tibor bering. Martin Boaki. Tiske. Qizilqumning hujumi. Qanotdan ichkariga, jarima maydonchasiga zarba, gol! Stop! Ochildi. Kutilgan gol. 28 daqiqa birinchi raqamda o'ynagan Qizilqum, hozirgina aytib turgandim. Islom Kenjaboyev. Jamoa so'nggi turlarni zo'r o'tkazyapti. Kenjaboyev 18-chi turdan buyon raqib darvozasini ijg'ol etishda davom etyapti deb. Har turda gol uryapti deb. Bugun ketishda har turda gol uraversa to'pralargancha yaqinlashib ham qoladi Kenjaboyev. Qizilqum OKMK endi 1-0. Qanotdan uyushtirilgan hujum do'stlar. Mana shu tarzda jarima maydonchasiga to'p yetkazib berilyapti. Kenjaboyev yerga tushirmasdan turib, himoyachi qaysi nuqtada turganligini ko'ryapti. Unga ham to'p juda chiroyli kelib tushdi. Ikkita himoyachi. U bilan yonma-yon turgan himoyachi ham ulgurmayapti. Chulaya ajoyib pas berdi. Kenjaboyev chiroyli tepib gol urdi. Murabbiylar va sardorlar berardi. Bu yerda ko'pchilik sardorlar o'z klubi murabbiyiga beradi. Birga bir vaziyat va Qizilqum ikkinchi golni urdi. 2-0. Akaki Chulaya hisobni 2-0 ga yetkazyapti. Endi var bor, agar oldinlab ketgan bo'lsa Valijon Rahimov hozir ofsayd bor deb hakamga tushuntirishga harakat qildi. Qizilqum OKMK darvozasiga 37-chi daqiqada ikkinchi golni uryapti. Navoiy jamoasini to'xtatib bo'lmayapti. Qizilqum mana bu hujum paytida ofsayd yo'q edi-yu. Birga bir chiqib borildi. Shulaya gol uryapti. Darvozabonni bitta harakat bilan dog'da qoldiryapti, qarang. Mana-mana. Ajoyib zarba. Top to'rga borib tushyapti.
Komilov ulgurmadi. Topga tekkani yo'q, lekin undan oldin bir chiziqda turgandi. Qizil kun futbolchisi Akaki Shulaya yaxshi joy tanlagan. Shu jamoa muxlislari tomonidan aytilardi bu so'zlar. Mana qarang, do'stlar. Xo'p. Qizil oldirroq ketgan, ko'k orqaroqda. Ofsayd e'lon qilindi. Shu berilgan vaqt tugadi. Mana xushlik chalindi. Birinchi taym Qizil Qumning 1-0 hisobidagi g'alabasi bilan tugadi. Akaki Shulayaning uzatmasi Islom Kenjaboyevdan chiroyli gol. Birinchi taymda yagona bo'lib qoldi. Akakining goli esa ofsayd bo'lganligi uchun inobatga olinmadi. Chiziq tortib ko'rsatildi. Ofsayd bor deb hakamlar bu yerda talqin qilishdi. Do'stlar, ikkinchi taymni kutamiz. Hakamkadan ham faollik kutamiz. Qizil Qumdan ham qalin gollar kutamiz. Yaxshi o'yin bo'ladi. Tanaffus. Demak, eng uzoq davom etadigan tur bahslarini ochib berayotgan uchrashuvni guvohi bo'lyapmiz. Va qadri do'stlar, 23-chi tur orada o'sha 22-chi turga 26-chi oktyabrda start beriladi. Denisov yuqoridan to'p tashlab berdi. OKMK ikkinchi bo'limni hujum bilan boshladi va golga yaqin keldi. Bu vaziyatda Ilyosov va raqib o'yinchisi to'qnashib ketdi. Penaltini so'rashyapti olmalik futbolchilari. Ko'ramiz. Darvozabon to'pga o'ynadi. Va bu yerda menimcha takrorlarni ochib beradi. Yuqoridan tashlangan to'p, keyin esa Anzur to'p yo'nalishini o'zgartirdi. Ilyosov to'pga harakat qildi. Raqib o'yinchisini yuziga urib yubordimi yo'qmi? Mana bu takrorlarni to'liq ochib beradi. Yuziga Ilyosovni ko'radi. Varni borib ko'raman dedi Sultonmurod Abdurahmonov. Vardagilar unga vaziyatni taqdim etishadi endi. Takroriy lavha. Varda Ravshan Abduvohidov ishlayapti. Penalti bormi yo'qmi degan savol. OKMK birinchi taymda deyarli hujum qilmadi. Ikkinchi taymni boshida bitta hujum bo'ldi va jamoa penalti ishlash ehtimoli paydo bo'ldi. Mana. Xo'p. Ya to'p qayerda? Ilyosov lekin raqib mana to'pga chiqib kelgan to'p ulgurmagan raqib yuziga zarba berib yuborgan. To'p qachon o'tib ketdi? Ana endi hakamni bu yerda bilim malakasiga bog'liq. To'p o'tib ketgandan keyin darvozabonni chiqib kelish u qo'l bilan harakat qilish nima deb baholanadi? Demak, hakam penalti belgiladi. To'p o'tib ketsa ham bu to'g'ridan to'g'ri zarba deb baholandi. Ilyosov endi o'zi sababchi bo'lgan kartochka ham ko'rsatyapti Javohirga bosh hakam. 11 metrlik nuqtani ham yomg'ir o'zgartirib yubordi. Demak, Ruben Sanchez va Javohir Ilyosov dueli zarba hisob tenglashdi barobar. OKMK gol urdi, muvozanatni tikladi. O'yin yanada qiziqarli bo'ladi. Kela jamoa ham gol uryapti. Mehmonlar penaltidan foydalandi. Ruben Sanchez darvozabonni chalg'itdi. Joy tarzda bajardi. Mana qarang. Ilyosov o'zidan o'ng tomon chap tomonga tashlandi. Sanchez deyarli markazroqqa qarab tepdi. Ishonchli amalga oshirdi penaltini Ispaniya futbol maktabi. Penaltilar bajarishda ham o'xshab ketdi. Tursunov yuqoridan ko'tardi. Qoyil himoyachidan ketayotganligini ko'rib Ilyosov tegmadi to'pga. Favqulodda kirib ketmasin deb tegmadi. Xalqaro burchak zarbasi ekanligi aniq edi, lekin qo'lini tortib qoldi. Yomg'irda sirpani bu tomonga to'p yo'nalishi darvozaga o'zgarib ketmasin deb qo'lini tortib qoldi.
Tursunov'dan zarba noaniq ketdi. Yana bir uzatma. Mehmonlar ikinci golünü uryapti. Jarima maydonchasida ular. Menimcha yuzaga kelgan ikinci xavfli vaziyatdan foydalanib ketyapti. Muhammad Anas Hasanov gol urdi. Qizilqum himoyachilari oddiy vaziyatda xatolikka yo'l qo'yishdi. Buni jazoladi mehmonlar. OKMK uchun murakkabroq kechayotgan uchrashuvda jamoa ikinci taymda avvaliga penaltidan hisobni tenglashtirdi, keyin esa mana ikkinchi golni urdi. Boakiga to'p yetkazilyapti, u tez yugurdi, yetib bordi, to'xtadi, aldadi, ichkariga uzatdi. Ifiani hozir Muhammad Anas Hasanovga yaxshi bir chiroyli gol urish uchun sharoit yaratib beryapti o'zi kutmagan holda. Bu golni yuzaga kelishida himoyachining o'ta qo'pol xatosi. Mana Ifiani to'pni Muhammad Anasga to'g'rilab berdi. Hasanovni tepish qoldi, u tepib gol urdi va juda katta xursandchilik bilan golni nishonlayapti. Qo'qotildi 3 ta himoyachiga qarshi 5 nafar futbolchi va mana bu uzatma o'tmadi. Yotib olgan Boaki. Mana bu uzatma Qizilqum. Golga juda yaqin keldi. Kenjaboyev ulgurmadi. Topga to'g'ri moslasha olmadi Islom. Lekin zo'r hujum edi. Varni ko'radi hakam. Boya. Jarima maydonchasi ichida. OKMK vakillari qoida buzgan bo'lishi mumkin. O'ylaymanki, bizga o'sha vaziyat epizod takroran hozir namoyish etiladi. Hakam ko'rib chiqadigan holat. Var ko'rib chiqyapti. Hop. Hop, qo'lga tegdimi? Stop kadr qilib ko'rsatiladi. Anzur voleybol o'ynamoqchi bo'ldi. Mana topga Anzurni qo'li topga tegdi-yu. Futbolchi Anzur voleybolchi rolida. Va bu penalti bo'lishi mumkin. Stop kadr qilib ko'rish oson hakamlarga do'stlar. Va shu mana bunisida tekkan. Bu penalti do'stlar. Mana. Tegib barmog'idan o'tib ketgan to'p. O'shaning uchun. Demak, Qizilqum Navoiy, OKMK Olmaliq mehmonlar darvozasiga penalti belgilandi. To'pni 11 metrlik nuqtaga o'rnatgan 10-chi raqam Islom Kenjaboyev. Kenjaboyev topni tribunaga tepib yubordi. OKMK g'alabani saqlab qoladi yo'q katta ehtimol. Penalti degani bu gol degani emas. Istorgusi keldi lekin Qosimov esa hali bu g'alaba emas deb xursandchilik bilan bu holatni nishonlayotgan shogirdlarni urishib berdi. Mana qarang. Qattiq tepib yubordi. Kenjaboyev burchakka tepgandi. Ancha balandlab ketdi. Bo'ldi, hakam final qushlagini chaldi. Har ikkala jamoaga chiroyli futbol uchun minnatdorchilik bildiramiz. Kurashdi.